Suli bu'tqasining retsepti uchun stakanning 3 taqsim to'rt qismigacha yanchilgan suli kerak bo'ladi agar siz 1 taqsim ikki porsiya tayyorlamoqchi bo'lsangiz sizga qancha yanchilgan suli kerak bo'ladi ko'rib turganingizdek mana shunday qiziqarli masala bilan videoni davom ettiramiz ya'ni bugungi videoyimizda biz mana shu masalani yechishga harakat qilamiz demak ahamiyat bergan bo'lsangiz bu yerda bizga berilgan bir qancha qiymatlar mavjud aytaylik biz bir taqsim ikki porsiya tayyorlamoqchimiz demak yozib olamiz biz bir taqsim ikki portsiya suli bo'tqasi tayyorlamoqchimiz va umumiy porsiya uchun ya'ni bir porsiya uchun biz uch taqsim to'rt qismi gacha yanchilgan suli ishlatar ekanmiz agarda biz bir taqsim ikkini ko'paytiradigan bo'lsak uch taqsim to'rtga bizda mana shu yarim portsiya uchun tayyorlamoqchi bo'lgan suvli miqdori kelib chiqadi demak bu yerda kasrlarni bir biriga ko'paytiradigan bo'lsak birni uchga ko'paytirsak uch ikkini to'rtga ko'paytirsak sakkizga teng bo'ladi va natija sakkiz ya'ni sakkizdan uchga teng ekan va bo'ldimi deyishingiz mumkin yo'q hali videoyimiz yana davom etadi ya'ni buni davomi sifatida kelinglar yanada aniqroq bo'lishi uchun biz to'rtburchaklar yordamida bu misolni tasavvur qilamiz va u qanday ko'rinishga ega bo'lgan bo'lar edi aytaylik bu yerda men to'rtburchak chizib olaman mana ko'rib turganingizdek sizlar ham daftaringizda chizyapsiz degan umiddaman to'rtburchak chizib olamiz va bu to'rtburchakni teng bo'lgan to'rt qismga ajratamiz birinchi navbatda ikkiga va ikkini yana ikki qismga ajratadigan bo'lsak bizda teng bo'lgan to'rt qism hosil bo'ladi va bu to'rt qismning bizga kerak bo'layotgani mana bu uchi ya'ni uch taqsim to'rt qismi kerak bo'lyapti uni men biroz boshqacharoq rangda belgilab qo'ydim mana shu qism bizda uch taqsim to'rtni ifodalaydi bu bizga umumiy ya'ni butun portsiya uchun ketadigan yanchalgan soli ana endi bizga yarim portsiya kerak bo'lgani uchun uning yarmini belgilab olishimiz kerak bo'ladi ya'ni mana bu qismini ahamiyat bering bizda mana bu qism yarim porsiya uchun kerak bo'ladigan soli miqdori va bu yerda ahamiyat bergan bo'lsangiz bir taqsim ikki ko'paytirilgan uch taqsim to'rt ifodalangan qanday deysizmi kelinglar mana bu umumiy ya'ni bizdagi to'rtburchaklar sonini teng bo'lgan sakkiz qismga ajratamiz ya'ni bu bizda teng bo'lgan ya'ni sakkiz qismni ifodalaydi va bu orqali biz o'zimizga kerakli bo'lgan sakkizdan uchni tasavvur qila olamiz ya'ni bu yerda men har bir mana bu Uh, bu yerdagi to'rtburchakni ikkiga bo'lib chiqadigan bo'lsam ahamiyat bering bir ikki uch to'rtta bo'ldi va mana uh, uh, bu qismni ham ajratsak besh olti va mana bu qismni ajratsak yetti sakkiz ana endi bizda teng bo'lgan sakkizta mana bu to'rtburchaklar hosil bo'ldi ana endi ahamiyat bering bu yerda har bir bo'lak bir taqsim sakkizni ifodalaydi ya'ni bu yerdagi teng bo'lgan bir ikki uch to'rt besh olti yetti va sakkiz bo'lak teng bo'lgan sakkizni ifodalasa har bir bo'lak bir taqsim sakkizga teng bo'ladi va bu yerda agar biz kasr ko'rinishda ifodalamoqchi bo'lsak albatta uni ya'ni mahraji sakkizga teng bo'ladi har bir bo'lak bir taqsim sakkizga teng bo'lsa bizga uning uchtasi kerak ya'ni mana bu to'rtdan uchning kelinglar yana bir belgilab olaman bu yerda mana bu to'rtdan uchning yarmi kerak bo'ladi mana bu bizda to'rtdan uchga teng edi va mana shu to'rtdan uchning agar yarmi kerak bo'ladigan bo'lsa bu yarmini biz mana bu rangda belgilab olamiz va yarmiga ya, ahamiyat bersangiz unda uchta bo'lak bor ya'ni uchta bir taqsim sakkiz uchta bir taqsim sakkiz esa bizda uch taqsim sakkizga teng bo'ladi ko'rib turganingizdek biz misolni mana shunday tasavvur qilib ham yechishimiz mumkin